Salom hammaga. Sizlar bilan yana Blackstar Uz kanali. Bugungi bu videoda men sizlarga bu AdBTC saytidan pul chiqarib ko'rsataman. Bu uchun mana bu yerda VLC tugmasiga bosamiz va pastga tushamiz, eng pastiga. Mana hozir men sizlarga Fire kashlogimga chiqarib ko'rsataman. 10.000 satoshi bor menda. Bu uchun bu yerga bu saytdagi parolimizni yozamiz va bu yerga galochka qo'yamiz. Bu saytdan pul 48 soat ichida kelishi kerak. Ungacha men videoni pauza qilib turaman va pul kelgandan keyin videoni davom ettiraman. Mana do'stlar, pulim keldi. Fire kashlogimga hozir Fire kashlogimga kirib ko'rsataman, lekin men sizlarga tavsiya etmayman bu yerdan Fire kashlogiga pul chiqarishni Bitcoin kashlogiga chiqargan yaxshi ekan. Men ham birinchi marta chiqarib ko'rishim edi. Fire'ga 1200 rubl pul bu Fire kashlogimga 25 sent bo'lib tushdi. 1200 rubl bo'lishi kerak pul. Mana 25 sent o'sha saytdan keldi. Bu Fire'da ko'rsatmas ekan qaysi saytdan kelganini pulni. Lekin Bitcoin kashlogiga chiqarganingiz yaxshi bu saytdan. Fire'ga bo'lmaydi. Ogohlantirib qo'yay. Mana bugungi videomiz shular haqida edi. Pul chiqarib bo'lmaydi deganlar uchun. Mana rahmat hammaga, e'tiboringiz uchun. Kanalimizga podpisatsiya bo'ling.